أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخلاص سورة تفسير. Bu surenin nazil bo'lishining sababi Ibn Kathir rahmatullohi alayhi aytadilar. Tafsiru surati al-Ikhlos, Ikhlos surasining tafsiri va hiya makkiyya, bu sura makki sura, Makkada nazil bo'lgan. Zikru sababi nuzuliha va fazilatiha, uni nazil bo'lishining sababi va fazilati borasida so'z deb turib, orqasidan Imom Ahmad rahimahulloh rivoyat qilgan ushbu hadisni keltiradilar. Abu al-Aliyadan, u esa Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhudan, tobeinlardan Abu al-Aliya sahobalardan Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhudan rivoyat qilib deydi: "Annal mushrikina qalu lin-nabiy sallallohu alayhi vasallam." Mushriklar Nabiy sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelib uzoqqa aytishdi. "Unsub lana robbak. Ya Muhammad, unsub lana robbak." Ey Muhammad, bizga Robbingizni, Parvardigoringizni nasabini aytib bering. Ya'ni ular Makka mushriklari shu qadar bir badbaxt bo'lishganidan o'zlarini ilohlari Lot bo'lsin, Uzzo bo'lsin, Manot bo'lsin, ular haqida tushunganda faqat bular o'zlari tarixda bir ota-bobosini tanishgan odamlarni ilohiylashtirib olishib, so'ngra ularni mana shu holatda tanishganligidan Alloh taolo haqida ham shunday so'zni aytishga jur'at qilishdi. Bu nihoyatda bir badbaxtlik aslida. Aytishdiki, ey Muhammad, bizga Parvardigoringizdan nasabini aytib bering. Go'yoki ularni ilohlarining nasabi bo'lganidek, Alloh taoloning ham bir nasabi bor deb tushunib olishdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo ushbu surani nozil qildi. Fa anzalalloh qul huvallohu ahad. Ayting, ey Muhammad, u Alloh ahad, birdir. Uni na o'xshashi yo'q, na otasi yo'q, onasi yo'q, mana farzandi yo'q. U Alloh birdir, yakka ilohdir. Allohus samad, Alloh behojatdir. Ya'ni jamiki hojatlar bilan ko'zlangan, u hech narsaga muhtoj bo'lmagan degan ma'noda. Imom Termiziy bir tafsirni keltiradi. U tafsirda samad degan so'z, o'zi samad degan so'z tarjima qilinganda behojat deb tarjima qilinadi. U zot Imom Termiziy keltirgan tafsirda samad ya'ni allazi lam yalid va lam yulad. Oyatni davomi samadni sharhlaydi deydi. Ya'ni tug'magan, tug'ilmagan mana shu samadni ma'nosi. Ya'ni yakka behojat degan ma'noda. Chunki deydilar, innahu laysa shay'un yulad illa sayamut. Tug'iladigan narsa borki, u tezda o'ladi. Va laysa shay'un yamutu illa sayuras. O'ladigan narsa borki, undan meros qoladi. Va innalloha jalla jalaluhu la yamutu va la yuras. Va albatta Alloh jalla jalaluhu u zot o'lmaydi ham, meros ham qolmaydi undan. Aksincha u zot hamma narsani vorisi. Hamma narsa u zot uchun mulk. U zotninggina mulki. Ikhlos surasining fazilati haqida bir qancha hadislar kelgan. Avvalambor Ikhlos surasining ma'nosiga qisqacha to'xtalib o'tsak, qul huvallohu ahad, ayting, ey Muhammad, u Alloh birdir. Allohus samad, Alloh behojatdir. Lam yalid va lam yulad, tug'magan, tug'ilmagan, va lam yakullahu kufuvan ahad, biron narsa u zotga teng bo'la olmas. U zotga o'xshash emas. Ikhlos surasi bir qancha o'rinlarda tilovat qilinadi. Ikhlos surasi bir qancha o'rinlarda. Birinchisi mana maqomi Ibrohimni ortida. Maqomi Ibrohimni bir bilamiz, hajga borganda, umraga borganda Ka'bani oldidagi ana o'sha Ibrohim alayhisalomning qadam izlari turgan joy. O'shani Ka'ba bilan maqomi Ibrohimni namoz o'qiguvchi odam orasiga olib turib namoz o'qiganda ikki rakat tavofdan keyin. Birinchi rakatida Qul ya ayyuhal kafirun, ikkinchi rakatida esa Ikhlos surasini o'qiydi. Bu bir ko'rinishi va yana bir ko'rinishi, yana bir o'rni Ikhlos surasi o'qilinadigan u vitr namozida. Vitr namozida Imom Ahmad rivoyat qilgan o'zlarining musnadlarida Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu moning hadisida
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوتر بثلاث پیغمبر صلى الله عليه وسلم 3 رکعت قلب ویترنی اوکردلار يسبح باسم ربك الأعلى برنچ رکعتتا سبح اسم ربك الأعلى اوکردلار و ikinci rekatta kul ya yuhal kafirun, üçüncü rekatta ise kul huvallahu ahad İhlas surasını okurdu. Ve sahahahul Arnaut, İmam Arnaut muhaddislerden bu hadisini sahih deyip aytken ikenler. Yine bir körünüşü İhlas surası okul ne diyor? Yine bir körünüş bu Şam namazından kiyingi iki rekatta. Şam namazından farzdan kiyingi iki rekat sünneti de Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma'dan rivayet kılınadı. Bu hadisini hem İmam Ahmed rivayet kılgeller. Qara'a Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qara'a fir rak'atayn qabla al-fajr wa rak'atayn ba'da al-maghrib bid'an wa 10 marra. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 20'den artıq marta bomdatından avvalgi 2 rekatida va shomdan keyingi 2 rekatda mana shu kul ya yuhal kafirun bilan va kul huvallohu ahadni o'qiganlar deb Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma aytadılar. Bu hadisini hem İmam Arnaut sahih deb aytganlar. Yana bir ko'rinishi İhlos surasini qanday paytda o'qilinadi? İhlos surasi yana biri inson uyquga borishdan oldin, ha? Uxlashdan oldin. Bu endi inson o'ziga bir shifo so'rab o'qishligi ham joizligiga dalolat qiladi. Bu ayni sunnat İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisda Oyisha radhiyallohu anha rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kana iza awa ila firoshihi kulla laylatin jama'a kaffayhi thumma nafatha feehima fa qara'a feehima qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas." Nabiy sallallohu alayhi vasallam yotog'iga borsalar, ya'ni yotish uchun, dam olish uchun yotog'iga borsalar, har kecha ikkala kaftini jamlardilar. So'ngra ularga dam solardilar. Nafasa degan ya'ni o'zlari unga rukya qilib dam solib, dam solgan paytda o'qigan paytlarida qul huvallohu ahad, qul a'udzu birabbil falaq va qul a'udzu birabbin nas surasini o'qib turib, summa yamsahu bihima mastata'a min jasadihi. So'ngra ular bilan jasadidan qodir bo'lgan joyiga chein o'zlariga surtardilar. Yabda bihima ala ra'sihi va wajhihi, boshlaridan va yuzlaridan boshlab, va ma aqbala min jasadihi, va qolgan jasadidan qolgan qismiga mas tortardilar, ya'ni dam solardilar. 3 marotaba shuni qilardilar deb aytadi. Ushbu Ikhlos surasini o'qiladigan o'rinlari Ikhlos surasini fazilatiga dalolat qiladi. Qolaversa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalardan biridan hayron bo'lib so'raganliklari ham kelgan. Ikhlos surasining fazilatiga dalolat qiladi. Sahobalarni bir qo'shinni yuborganlarida Sariyani, Sariya shu 10 ta atrofidagi qo'shin odam jangchi, bular odatda tunda yo'lga chiqqanligi uchun Sariya deb nomlangan. Ularning amiri faqat ashablariga imom bo'lsa, Ikhlos surasini o'qiy beradi. Anna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ba'atha rajulan ala sariyatin wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim فيختم بقول هو الله احد فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم ularni payg'ambar alayhi salom yuborgan paytda sariya o'z nima uchun boradi? Sariya odatda shu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir qabilaning ahvolini o'rganish uchun nimalar qilishyapti musulmonlarga qarshi ularning ahvolini bilish uchun yuboradi. Shunda yo'l-yo'lakay safar asnosida ularga amir bo'lib ketayotgan sahoba qachon ularga imom bo'lsa, namoz o'qiganida albatta Ikhlos surasi bilan tugatar ekan. Boshqa sura o'qsa ham, lekin Ikhlos surasini albatta o'qib qo'yar ekan. Falamma raja'u, vaqtiki qaytishgach buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabarni berishadi. Shunda u zot aytadilar: "Saluhu li ayyi shay'in yasna'." So'raylarchi, o'zi nimaga buni qilyapti-kin deydi. Deb so'rashganda payg'ambar alayhisalom aytganda ular borib so'rashadi. Fasaluhu faqala li annaha sifatur rahman. Shunda u kishi aytadi so'rashgan paytda: "Bu sura Rahmon zotining sifati. Va ana uhibbu an aqra'a biha va men buni o'qishni yaxshi ko'raman" dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar berishganda u zot aytdilar: "Akhbiruhu anna Alloh ta'ala yuhibbuhu." Unga ham xabar berib qo'yinglar, Alloh uni ham yaxshi ko'radi. Yana bir lafzida hubbuhu iyyaha adkhalahul janna. U suraga bo'lgan muhabbati uni jannatga
kirgizibdi deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Ixlos surasining fazilatiga dalolat qiladigan yana bir hadis. Bu hadis Abu Said Hudri radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam li ashabihi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashablariga qarab dedi. Aya'jazu ahadukum an yaqra'a thuluthal Qur'ani fi laylatin? Biringiz bir kechada Ixlos surasini o'qib qo'yishga Ixlos surasini nima? Biringiz bir kechada Qur'onni 3dan 1ini o'qib qo'yishga ojizlik qiladimi deb so'raganda sahobalar aytishdiki, fashaqqa zalika alayhim. Bu narsa ularga og'ir keldi. Ya'ni bir kechada Qur'onni 3dan 1ini, 10 porani o'qib yotishmi? Ularga og'ir keldi. Hayron bo'lishdi. وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله qaysi birimiz buni bir kechada o'qib yotishga qodir bo'ladi deb so'rashganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar Allohul vahidus samad thuluthul Qur'ona Ixlos surasi Qur'onning 3dan 1idir dedilar ya'ni fazl jihatdan hamda ajr jihatdan 3dan 1iga teng. Nima uchun 3dan 1 deb aytiladi? Chunki Qur'on 3ga bo'linadi. Birinchisi tavhid, ikkinchisi qissalar, uchinchisi ahkom. Ko'p aytamiz, birinchi tavhidni zikr qilamiz, chunki u Allohga tegishli bo'lgan narsa bo'lganligi uchun. Allohni yakkalash. Ikkinchisi qissalarni ikkinchida aytamiz, payg'ambarlarga tegishli bo'lgan uchun, payg'ambarlarni hurmatida. Uchinchisini ahkomlarni uchinchida aytamiz, bu insoniyatga qolgan odamlarga tegishli bo'lganligi uchun halol harom masalasi. Ixlos surasi mana shulardan qaysi birini o'z ichiga oladi? Tavhidni, Allohni yakkalashni o'z ichiga olganligi uchun Qur'onni 3dan 1iga teng keladi deb ulamolar aytishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kunlarining birida masjidga kiradilar. Bu rivoyat ham, hadis ham Ixlos surasining fazilatiga dalolat qiladi. Bu duoni yodlagansizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidga kirsa, bir sahoba namoz o'qiyotgan bo'ladi. Namozini orasida nima deb duo qiladi? Shu Ixlos surasida zikr qilingan Allohning sifatlarini, ismlarini o'rtaga qo'yib duo qiladi. Allohumma inni as'aluka ya Alloh bi annaka al-wahid al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Duoni ma'nosi u kishi sahoba so'rayotgan bo'ladi. Payg'ambarimiz qarab turibdi. Ey Alloh, men guvohlik beraman. Sendan so'rayman. Sen yakkasan, yagonasan, behojatsan. Tug'magan, tug'ilmagan, biron narsa senga teng bo'lmagan zotsan. Meni gunohlarimni kechirishligini so'rayman. Zero sen gunohlarni kechirguvchi mehribonsan dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u sahobani duosini eshitibdi. Nima dedi? Qad ghufiralah. Gunohi kechirildi, batahqiq gunohi kechirildi, batahqiq gunohi kechirildi deb 3 marta aytadi. Buni Imom Nasoiy rivoyat qilgan yana bir lafzida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu kishini mana shu yuqoridagi duoni o'rtaga qo'yib Allohdan so'rayotganligini eshitgan paytda payg'ambarimiz nima dedilar? Oxirida aytib yuboradilar. Vallazi nafsi biyadihi jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki laqad sa'alahu bismihil a'zam. Dar haqiqat Allohdan eng buyuk ismi bilan so'radi. الذي اذا سئل به اعطى واذا دعى به اجاب u bilan so'ralsa beradigan, u bilan duo qilsa ijobat qiladigan Allohning eng buyuk ismi bilan duo qilib so'radi deb aytdilar. Allohning ismi azam haqida so'zlab suhbatimizni yakunlaymiz. Allohning eng buyuk ismi bor. Uni ismi azam deyiladi. Mana hadisda aytilgandek, u shunday ismki, iza سئل به اعطى. Alloh agar u bilan so'ralsa beradi. Va iza duoya bihi ajab, u bilan duo qilinsa ijobat qiladi. Bu haqida ulamolarning o'rtasida xilof bor. Ayni shu ism qaysi ism ekanligi haqida. Ba'zi ulamolar Alloh lafzini aytsa, ba'zi ulamolar Al-Hayyul Qayyum ismini aytishadi. Qur'ondan 3ta o'rinda zikr qilingan. Biri Baqara surasida oyatul kursida Allohu la ilaha illahu al-Hayyul Qayyum. İkincisi Ali İmran surasının avvalida Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Üçüncüsü Taha surasında. Ve anatil vucuhu lil hayyil qayyum. Al hayyul qayyum hay mudam tirik zot degan. Al qayyum hamma narsani tik turguvchi. Hamma narsa Allohning izni bilan yana tik turguvchi degani. Turadi degani.
Ya'ni duo qilinganda ya hayyu ya qayyum, ey mudom tirik zot, ey qayyum bo'lgan zot deb duo qilish. Bu ham ismi azam deyshadi. Va mana bu hadisga ko'ra, yana ulamolar ismi azama mana shu deyshadi. Ya Alloh, bi annakal wahid, al ahad, as-samad, allazi lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana shuni ismi azam deyshadi. Kim shu ism bilan duo qilsa, Alloh uning duosini ijobat qiladi, so'raganini beradi deb ulamolar aytadi. Ismi azam haqida tarixda Sulaymon alayhissalomning oldidagi ayonlaridan biri o'z-o'zidan zihnimizga keladi. U inson bo'lganmi, farishta bo'lganmi, bunda xilof bor. Nima bo'lsa ham o'sha zot Allohga duo qiladi. Qissani bilasizlar, Ibrohim Sulaymon alayhissalom majlisida o'tirgan paytda Balqis uni qavmi musulmon bo'lib yoki bo'lmasam taslim bo'lib mag'lub bo'lib kelishayotgan paytda Sulaymon alayhissalom oldiga. Shunda Sulaymon alayhissalom ayonlarini chaqiradi. Ayonlar endi ularning ichida jinlar bo'ladi, insonlar bo'ladi, qushlar, hayvonlar, u zotning askarlari jamiki shu mahluqotlardan bo'lgan. U zotga Alloh taolo boshqa insoniyatga hech kimga berilmagan mulkni bergan edi. O'zi so'ragan edi. Robbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Mendan keyin hech kimga nasib bo'lmaydigan mulkni menga bergin deb so'ragan. O'sha mulk Sulaymon alayhissalomga nasib qilgan edi. Shunda ulardan biri ifritun minal jin deb Alloh taolo aytadi. Jinlardan ifrit deganisi deydi. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sulaymon alayhissalom aytganida man yatini bi arshiha qabla ay atuni muslimin. Ular men oldimga o'zlari taslim bo'lib kelishidan oldin kim shu Balqisni taxtini, taxtiravonini, arshini menga olib kelib beradi deb aytganda ifrit degan jin men mana shu majlisdan turguningizgacha ham kelib beraman degan edi. Shunda qolallazi indahu ilmun minal kitob. Bu farishtami, insonmi, xilof bor. Shu dediki, mana shu zot men uni sizga qobila ayyartadda ilayka tarafuk. Ko'zingizni yumib ochishingizgacha olib kelib beraman dedi. Shunda Sulaymon alayhissalom ko'zini yumib ochganda uni o'zini huzurida ko'radi taxtni. فلما رآه مستقرا عنده uni o'zini huzurida hozir va nozir bo'lgan holatda ko'rgan paytda Sulaymon alayhissalom Alloh taolaga hamd va sano aytadi. Bizga kerakli bo'lgan dalilga yaraydigan qismi mana shu Allohning ismini azamini bilgan zot duo qilgan paytda Alloh taolo uning duosini ijobat qilganligi. Ha, Ixlos surasida ba'zi ulamolar aytganidek, Alloh taolaning ismi azami bor. Ana o'sha duoni agarda o'rtaga qo'yib ismlarini o'rtaga qo'yib duo qilinsa, Alloh taolo albatta uni duosini ijobat qiladi. Va yana ba'zi ulamolar aytadi, ana o'sha Sulaymon alayhissalomning oldidagi zot aytgan ismi azam u yashirilgan deganlar ham bor. Eng ko'p taxmin, dalillar dalolat qilib turgan taxmin mana shu uchala ism. Ya Alloh, ya Hayyu ya Qayyum, yoki bo'lmasam ya Alloh bi annakal wahidul ahad as-samad allazi lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad deb duo qilish. Mana shu ismni o'rtaga qo'yish. Ulamolar aytgan eng ko'p taxmin, dalillarda dalolat qilib turgan taxmin mana shu uchala ism va ba'zi ulamolarning fikriga ko'ra haqiqiysi yashirilgan deganlar ham bor. Nima bo'lgan taqdirda ham mana shu uchala ismni o'rtaga qo'yib duo qilinsa duolar ijobat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ushbu Ixlos surasi haqida gaplashgan suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Va gunohlarimizga chidab Ramazon oyidan ibodatlar bilan g'animat bo'lgan holatda chiqishimiz nasib qilgan bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Birahmat.